Hurmatli teletomoshabinlarimiz, sizga va'da qilinganidek, shoir, tarjimon, jurnalist Mirzo Kenjabek ijod yo'llariga birgina nazarni solmoqchimiz va aynan Mirzo Kenjabek 1956-yilda Surxondaryo viloyati Uzun tumanida tug'ilgan, 1982-yildan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi. Maktublarim, quyoshga qaragan uy, munojat, Sharq tili, bahorim yillari she'riy kitoblarining muallifi, Termiz tazkirasi, dunyoning murshidi, Etkof Qabriston ziyorati odobi ma'rifiy kitoblari ham chop etilgan. Shuningdek, Mirzo Kenjabek, Hofiz Sheroziy va Shayx Sadi Sheroziy g'azallarini kubalik Nikolas Gelin, armanistonlik Gevorg Yemin, qozog'istonlik Olja Sulaymon va boshqa qardosh xalqlar mumtoz shoirlarining she'rlarini tarjima qilib kitobxonlarga taqdim etganlar. Aynan ular tomonidan tarjima qilingan asarlarni yana ko'plabini keltirishimiz mumkin va bugun ularni tavallud kunlari munosabati bilan biz ijodiy guruhimiz a'zolari nomidan ularni yana bir bora samimiy muborakbod etamiz. Endi esa Mirzo Kenjabek qalamiga mansub Dadaxon Hasanov ijrosidagi Turkiston qo'shig'ini tinglasak nima deysiz? Juda ham ajoyib ish bo'lardi, haqiqatda munosib sovg'a bo'lardi tavallud kuni uchun. Marhamat. Marhamat. Jahonga keldi Turkiston, jahon bul maydonga keldi Turkiston. Aziz tuprog'ingni bir bor ko'rganlar, aziz tuprog'ingni bir bor ko'rganlar. Dinga yu imonga keldi Turkiston. Dinga yu imonga keldi Turkiston. Har gal bulbostonga kelgan dayolar, har gal bulbostonga kelgan dayolar. Og'rib ustixonga keldi Turkiston. Og'rib ustixonga keldi Turkiston. Jahon bul maydonga keldi Turkiston.